Sağ olasın. Rahmet Can Polat. Geçmiş olsun. Sen masa tükendi. Ya o... Kuzey neyliği ne makara yürgen de bu yerde. Ya, bu ya o dirişki kelişken yok karışken. Yani iki dakika kes kalgan indi tamam olur. Geçtik. Tamam ayakta durardı. Biz tez düşüşümüz gerek. Az kaldı. Az kaldı ağa. Hayda. Bir tane otomatla yürüttü. Bizimki emas beyler. Kalanı alıp geçişte. Nasıl indirmedi? Neyi urup şırışmadı? Polis bir tane otomatını tapış etti. Tazda iş. Bizim hayalimiz genç gelmemdi. Beyler. Bu iş bitmedi. Bu işin tüketmedik hala. Uçup geçtik o, kandayı topamız. Havada koptur olmaydı. Yakın bir yere yakın bir joyu konadı. Faruk'u kongrakla mudurunu uyudan kessin. Ortadan yok bulsun. Hayır, yok konamız yoşlar. Osmonda kolga olish olmaydi. Xotirjam bo'ling. Boradigan joyingizga sog' salomat yetib borasiz. Biroz vositalarni almashtiramiz. Men pulimni qachon olaman? Beodoblik qilma. Har yarim soatda pul so'rayapsan. Qo'ngach hal qilamiz. Pul muammosi bormi? Yo'q. Xudoga shukr. Ana qayerda? Tuzoqqa tushdik. Nima deganing, pala? Vertolyot bilan qamoqxonani olib qochishdi. Quvishda davom etamiz. Vertolyoting bizga kerak. Sen qilma. Haloni senga topshiraman. Vertolyotni bunga beringlar. So'rashsa o'g'irlashdi deysizlar. Bo'sh qaytadigan bo'lsang, vertolyotni yerga qo'llat. Bala. Men o'g'irlashni ushlay, kimga sotishni bilaman. Hech kimga kerak bo'lmasa chiqqan joyiga qamayman. Bu tomonda. Ne yapacağız şimdi? Nima qilamiz endi? Qanday ketamiz, Jon Polat? Ilgari mototsikl minganmisiz? Yo'q. Ot, eşek. Menga hozir baribir.
Menga qara, yaxshilab eshit. Kim ekaningizni bilaman. Agar pulimni bermasanglar, birinchi so'raganga aytaman. Meni og'zim bo'sh. Yur, xudoning balosi, pullaring shu yerda. O'tiradimi bunga? Sen haydashni bilasanmi? Bir ikki marta sinab ko'rganman. Nemati. Pulini berdingmi? Berdim og'a. So'ramoqchiman-u, lekin ishingizga aralashmay qo'ya qolay. Nemati, gaplashamiz. Senga ham katta rahmat. Eyvallah. Aman bo'ling, og'a. Go'yo dunyoni boshimga qo'ygandek bo'lishdi. Nemati, yordamlash. Shu ahvolimizni ko'rib qolishsa tamom bo'ldik. Qara, sharmandalik. Shunaqa mahkam quchoqlashingiz kerakki, aslida o'shanda hech kim ahvolimizni ko'rmasin. Xudo haqqi, qo'ysang-chi. Uchuvchini o'ldirishibdi, og'a. Guvohlardan yolg'iz o'zim qolibman. Qayoqqa boramiz? Yo'l bo'ylab uch. O'sha yerdan qidiramiz. Qayda, kapitan? Bu yerdan qanday ketishdi ekan? Mashinada ketish olmaydi-ku. Politsiya, jandarmlar yo'lni yopishgan. Ular ham buni hisobga olishgan. Qayoqqacha boramiz, Jonpolat? Yo'limizni to'sishadi-ku. Oz qoldi. Mototsiklni ta'qib qil. Og'a, qaloqni mototsiklga mindirishadimi? Unga hozir nimaga min desang minaveradi. Tepamizda vertolyot.
Hızlı. Tezrak. Tanelini aldık ötüp kutu alamız. Çıkıştı. Bala gardışıdan öttük. Ben bunaqa qatışını görməgəndim. Erxan, bala qaq, haydi. Ya, bismillah. Bu kanakası buldu. Bizi fark etmiş. Bu motosikl başka. Yakışır mısınız? Uka, sen kimsin? Qamoqdaligimizda barcha qoidalar o'zgardi da. Bundan keyin hamma shu qochishni gapiradi. Voy Halil. Voy Halil Ibrohimey. Biror muammo chiqmasa 2 soatdan keyin hammasi tugaydi. Yaxshilik bo'lsin. Yo'lda ahvol qalay? Hammasi joyida, og'a, qabul. Tamelga kirmasimizdan tepada vertolyot boradi. Oynani ochib qarayim, og'a. Kutib turing, qabul. Ber menga. Hech kim quvmayapti, og'a. Tushundim, e'tiborni tortmanglar. Tunneldan boshqa joyga chiqish mumkinmi, og'a? Mashinani o'zgartirishdi. Yok ki yük makinesi götürüştü. Kayıt kapitan. Kana gapir bu. Polat og'a mototsiklda qanday uçtu? Uçmadı. İçkariga haydab kirdi. Sen bu hayotda hech narsadan ta'sirlanmaysan, og'ayni? Bir narsadan. Rulda meni hayajonlantirma Abdul. Seni bu sovuq hazillaring
Bunu içi yakan dekirdi oğa. Burar rejesi bölgendir. Yolunu kes kapitan. Hafli yolda maşını kup. Aytkanım nıkıl. Namazı hafli. Ağa, yanımızda vertolyot. Yakın uçuş yaptı mı? Ben de vertolyot. Polisiyaniki mi? Yok harbi mi? Adli vertolyot. Kim bizi? Kim bizni vertolyotda quv yaptı? Bu yerde sıkılıp gittim. Şunaqa maşinalardan nefretlenemem. Umrum ezib o'tdi. Ben söz verdim. Söz berdim. Sizni soppa-soq topshiraman. Menga ishoning. Açı yaptı Abdülhay. Cinli mi bunlar? Paddi adamlarla neyi açı yaptı? Biz bir gün haydi uçlarla buluşmamız mümkün edik o. Bu ne kılma Abdülhay? Teksi üstümüz geçiyordu. Bas freni. Durmazdı bas. Endi yürüyler çibir korey. Konuşumuz gerek. Onda aldıge kon. Yolge kon almayma. Hamamızı ulamız. Kaskanı kiyin. Kural var mı Canpolat? Gerek yok. Siz kaskanı kiyin. Çıkıp açacağımız. Olsak olamaz. Boldu yeter. Şu yer gece geldik. Şimdi taslim olamaz mı? Abdülhay eşini aç. Sizler nereye gidiyor? Kaçınlar. Ağa, vertolyotga o'q tegdi. Barakallah Abdülhay. Bırak mı çürüyün? Erkan, yüzünü toz, kenarga yo'lga o't. Bitta mashina to'xtat. Xo'p. Ehtiyot bo'l, birortasi seni ko'rmasin. Sekro yurlaring. O'limga ketyapsizlarmi? O şehirge kon. Konmayman. Konmayman degani nimasi? Hamamızı öldürüşünü isteyapsız mı? Konmasayı öldüremen. Abdülhay, Mimati'ye haber ver. Onun rejesine göre iş kılamız. Hop buladı. Bırakabilir misin? Bu tarla olasam mı? Yok.
Bu ne kadar hamma polisiyaya haber ver. El ağız gitmeyken hamma motosiklerini toktaçsın. Düşündüm. Tez hareket kılışsın. Halil İbrahim Oşan'da. 56-18'den. Men o'ldiramni qo'lga tushirma. Biroz chidang. Kutuldik mi Abdülhay? Biz kurtulduk mu Abdülhay? Yok bala. Mehmeti ağa, siz nereye cengiz amalda? Mamma çıktı mı Abdülhay? Evet, ha ağa. Maşina yolda kaldı. Düşündüm. Maşinanı tez almıştırış gerek. Hazır ilan kılındı. Bu yerden Polat ağam oturttular. Shuncha hodisa bo'pti-ku, bizni oddiy mashinaning ortidan quvsharmidi. Bas, ketaveramiz. Ammo hodisaga bitta qurbon qilaversak, bizga ho'kizlar dalasi chidamaydi. Bu yerdan qayerga boramiz, Jon Polat? İstanbul'u sog'indingiz mi? Xudo haqqi, yana nima bor? Meni toqatim qolmadi. Menim daha toqatim qolmamış. Havo, yer, endi esa dengiz. Nima bo'ldi usta? Aytsam ishonmaysan, Memati. Rostdan ishonmaysan. Yuring o'g'il, bo'g'oz aylanamiz. Hech narsa yeya olmayman. Ko'nglim aynaydi. Yemaymiz, tomosha qilamiz. Yuring. Qani? Jon Polat, sen bu işe kaça pul olgan bulsan, ona sütüdek halal bulsun ilahi. Bular pul için tortiladigan azap emas. Buna kadar nega?
Bırakın kelepay deme. Sağ bolayın, bar bolayın ki canım mene. 7 yılda 7'de tükün okarmadı Halil İbrahim. Hava tümenli, keçesi yıldızlar az görünedi. Gette rahmet. Bu adam acayip yigit eken kılıç. Hizmet sizge tanıyormayın. Yani bitti sendek adam bulsa buna ka demeysen. Eyvallah. Aman bulin deysen Can Polat. Aman bulin. Seyfullah o ki ham sağ bulsun. Cehennem geçe bardı. Bizge ümit alıp bardı. Hadi geçmiş olsun. Kutul gelin giz rast bulsun. Meni dünyanın en baxtiyor adamı kıldınlar. Menden hakla geningizni tilang. Senge hurmatli qora hollining yana bitti sovg'asi bor. Meni o'sha jahannamdan qutqarishdan ham ortiq sovg'a bor ekanmi? Seni o'sha jahannamga tiqqan odam. 2665 kundan beri o'ylamagan ismim qolmadi. Meni sotgan bu odamni aytinglar. Jonim ham molim ham sizlarniki. Ukayn İsmail hayalimga kelmagan yagona ism İsmail edi qilaç. Uchrashishni istasang ichkarida. Can akam, siz ne yetkizgen Xudoga qurban bo'lay aka? Aka? Seni sog'inib man İsmail. Biz ham sizni sog'indik aka. Akamni yo'q qilish olmadı. Hech kim yo'q qila olmaydi. Yok kılış almaydı. Yanım geke. Meni sotgan ablahni topa aldılar mı? İsmail. '97 yıl. Halo katta iş başladı. Gollandiyalikler bilen gelişti. Maşina mal sotadı. Şunaka iş kurgan ki bu yerden Amsterdam'ya muçugunu pişt degen yok. Maşinalarını hiç kim to'xtatmaydi ham. Hamma haloni gapirardi. Gapirishardi. Lekin
Halil İbrahim'in kimliğini, kayerde yaşayışını, kimler bilen iş kılışını hiç kim bilmezdi. Bunga kandı yarışken? Ailesinden taşkarıya çıkmazdı. Sırrını ülkelerden başka hiç kim bilmezdi. Pulsuz paytxam bir kilo kartoshka yerdi. Pulli paytxam bir kilo kartoshka yerdi. Kuch, kayf, safo, pul sarflash ayollar hech narsaga mukkasidan tushmas. Hech qayerda iz qoldirmasdi. Ukasi nega sotdi? Kartoshkani yaxshi ko'rmagani uchun. Ukasining xoinligini qanday sezmay qoldi? En zayıf joyi oilasi edi. O'zi katta qilgan, o'zi tarbiyalagan ukasidan shubhalanadimi? Bundan tashqari bu açılgan en katta iş edi. Dünya bo'ylab transfer qilinadi. Keyin iş yopilishi kerak edi. Oxirgi yuk mashinasi shunaqa yomon qo'lga tushdiki. Men u ishni eslayman. 97-yil nima? Germaniyada edim. Turk narkobaroni qo'lga tushdi deb gazetalar, televideniya bir necha kun jar solishgandi. Molni chegaradan chiqmasdan sotibdi. Haydovchi ham o'z odami. Halil Ibrohimning ismini, joyini aytibdi. İsmail'in birinci işi haydovchini qamoqda tozalash bo'libdi. Hoin mana shu deb. Sotganning kimligini sizlar qanday aniqladinglar? Aka, Yevropadagi aloqalar davom etyapti. O'tgan yili Norvegiyada muammo chiqdi. Borib hal qildim. Hozir mollarni sotyapmiz. Yana nima? Sizga aytmagan bir narsa bor. Qanday yetkazishni bilmayapman. Gapir, Ismoil. Aka, sizni xafa qilishni istamagandim. Shu siz ham bu yerda ancha azob ko'rdingiz. Ismoil. Onamizdan ayrildik, aka. Qanaqasiga? Bechora chidolmadi aka. Sizdan keyin kundan kun so'lib bordi. Oxirgi nafasda Halil Ibrohim deganicha uzildilar. Boshqa narsa demadilarmi? Yo'q aka. Akangni nega sotding demadilarmi? Bu nima deganingiz aka? Kelib peshonamdan otsang, molu mulkim seniki edi, Ismoil. Meni qanday sotding? Akanga qanday shuni ravo ko'rding? Onangni qanday o'ldirding? Haromi? Aka. Aka. Meni majbur qilishdi. Bo'lmasa akangni sog' qo'ymaymiz deyishdi. Baribir u yerdan chiqmaydi deyishdi, shundaymi? Bu yerda chiriyotganda sen qirol bo'lasan deyishdi, to'g'rimi? Sotqinlikni sovg'asini ol. 7 yil oldin xaloni kim sotgani, oxiri nima bo'lishi bizni qiziqtirmasdi. Xusrov og'adan keyin xaloni sotgan odamni aniqlashga majbur bo'ldik. Aniqladik. Biz birga ishlaydigan odamlarning hamma narsasini bilishni istaymiz. Kuchlarini ham, zayıf tomonlarini ham. Demak, menikini ham bilasizlar. Hozircha yo'q. Bunaqada men xaloni olib ketaman. Bu nima deganing? Birga ishlamadikmi? Hali kengashga olinmading. Faqat tezroq harakat qilinglar. Kuchim va zayıf tomonlarim xususida. Odamlarni kuchi ortishi bilan zaif tomonlari ham ko'payib boradi. Borgan sari kuchayyapsan. Ehtiyot bo'l. Shaytonning gapiga kirdim aka.
Yüzingizga qaraydigan yüzüm yok. Siz qamoqqa tushishingiz bilan pushaymon bo'ldim, ammo qo'limdan nima ham kelardi. Meni sotganingni necha kishi biladi? Hech kim bilmaydi aka. Mas'ullardan boshqa o'sha haydovchi bilardi, uni ham o'ldirdim. Bir kuni bilsam nima bo'lishini o'yladingizmi? Har soniya shuni o'yladim aka. Necha marta tushimda ko'rdim. Necha marta kechirim so'radim. Necha marta qo'l oyog'ingizni o'pdim. Meni kechiring aka. Endi Halil İbrahim Kapar degan odam yo'q. Ukasi uni o'rniga o'yladi. Hala boshqa hujjatda biz bilan ishlaydi. Qorahonli nomidan senga minnatdorchilik bildiraman Po'lat Alamdar. Iloji yo'q ishni uddalading. Politsiya ishladi. Bitta xabarim bor. Narkotik bilan shug'ullanuvchi, qamoqxonadan qochgan Halil İbrahim Kapar Jumhuriyat mahallasining qabristoni to'g'risidagi kulbada. Biz senga aka-ukalikni taklif qilyapmiz. Aka-ukalik. Bitta onadan tug'ilish emas, bir fikrda bo'lish ekan. Ko'rdim. Yana bir marta qilganlaringiz uchun, qilgan taklifingiz uchun rahmat. Amringizdaman. Buyuring. Seni o'sha kuni o'sha soatda olib qochishimizning sababini bilasanmi? Seni faqatgina jahannamdan qutqarmadik. O'limdan ham qutqardik. Ko'zoynakligini kim yubordi? Aqrab Bekir. Aqrab bilan husumatimiz yo'q edi. Endi u ruslar bilan ishlayapti. Ruslar narkotik ishiga qarshimi? Biz bilan birga bo'lganlarning har qanday ishni qilishiga qarshi. Xusrav shuning uchun ketdimi? Xusrav davri tugagani uchun ketdi. Sen bilan yangi davrni boshlaymiz. Jon Po'lat kengashingizning ichidami? Jon Po'lat. Po'lat Alamdar. İçimizde emas, yonimizda. İnsan içinde odam ichidagini yaxshi taniydi. Yonidagini yaxshi bilmagani uchun ichiga olmaydi.
Men kafilman. Uni oramizga olish uchun qanday fidokorlik qilish kerak bo'lsa, bo'ynimga tushganini qilishga tayyorman. U juda yosh. Siz bu ringga o'tirganingizda necha yosh dedingiz? Hurmatli Qoraxonli. Bu bir mag'lubiyat, Bekirbey. Birga ishlashni istagan odamlarimizni o'zimizga dushman qilyapmiz. Hali menga dushman bo'lmaydi. Nima uchun? Endi Qoraxonligiga dushman bo'lyapmiz. Xalil Ibrohimni olib chiqqan kim? Po'lat Alamdor. Siz Po'lat Alamdordan foydalanish o'rniga borib, krediti tugagan odamlarni o'zlaringizga qalqon qildingiz. Kim ekan bu Po'lat? Uni krediti qayerda? Hali yosh bola. Ziyoni kevu bo'lmasa kim tanirdi? Kim ish berardi? Ziyobini endi kuchi yo'q. Kuch endi Po'lat Alamdorda. Bularni ish rasvo bo'lgandan keyin gapiryapsizlar. Men sizlardan omadsizlik emas, domimizga yarashadigan hamlalar kutyapman. Bizni ham nomimiz bor. Azon bilan qo'yilgan janoza bilan tugaydi. İki kullik odamlarga ismimizni o'chirmaymiz. Menga Po'lat Alamdor kerak. Rad qila olmaydigan nimasi bo'lsa va'da qil. Nesrin Yilmazdanmi, boshqa aloqalardanmi, qayerdan borsang bor. Po'latni bizni safimizga qo'sh. Kun botdi, oy chiqdi, qashqir bu yerda. Shaqollar qayerda, Arslonim? Nog'obek, tergov qilinishi sinish nuqtasi bo'ldi. Tirik palani endi sizga topshira olmayman. Faqatgina o'ligini topshirishim mumkin. Mendan olib o'sha shaqolni qamoqxonalarda qaroqchilik qilishga yubordingmi? Mito? Buni bizga aloqasi yo'q. Endi pala tizimdan chiqdi. Biz bilan ishlamayapti. Halil Ibrohim Kaparni qamoqdan kim olib qochdi? Pala olishga urinibdi, ammo qo'ldan chiqaribdi. Menimcha, o'zini oqlash uchun vertolyotni yo'q qilgan. Mito, men Marko emasman. Bu gaplaringni boshqalarga borib ayt. O'ldirib, jasadini oldimga tashlayapsan, go'yo men o'sha jasadni yeydigandek. Nima, men senga quzg'unmanmi? Unday emas, afandim. Lekin hozir palaning yo'q qilinishi davlatning manfaatiga ishlaydi. Davlat manfaati shu buzuq palaga qoldimi? O'zingga boshqa joy top. Senga bu tashkilotda o'rin yo'q. Bu bolani eslayman. Umar tashkilotidan edi. Ismini ham eslayman. Qochib ketdi. Bizga nima aloqasi bor, og'a? Bekorchi gaplarni gapirma. Tashkilotdan qochganlar qo'shiqchi bo'ladi. Mafiya bo'lmaydi. Unaqada davlatga ishlashadimi, og'a? Bu yerda nimadir bor. Og'a, men narigi mo'ylovini ko'rganman. Qayerda? Mehmonxonaga kirishda. Ko'rgan bo'lsa nega aytmaysan? Qayerdan bilibman, og'a? Hozir esladim. Meni olib so'roq qilishadi. Haloni qamoqdan qochirishadi. Kim bular o'zi? Kim o'zi bu Po'lat Alamdor? Borib makonlarini bosaylik. So'roq qilaylik, og'a. Og'a, bizni boshqalariga topshirishgan.
toplayıp taşı. Hamma narsani yig'ishtirib ketish vaqti keldi. Senin bu dediğine kaçma. Sen aytganingni qo'rqoqlik. Qirolni aytganini ahmoqlik deyishadi. Men xaloning haqqini olmasdan bir qadam ham ketmayman. İstanbul'dan shunday qochsak, tog'da bizni nima qilishadi? Maymun qilib o'ynatishadi. Turinglar, ketdik. Yoqmayotgan bo'lsa qolishing mumkin bedir. Og'a, hech bo'lmasa uchovimiz bormaylik, hodisani bilasan. Bittamiz tashqarida qolsak xavfsiz bo'lamiz. Og'a, bundan keyin uchovimizni ushlashsa bitirishadi. To'g'ri aytyapti, Bedir Qosim, xavfsizlik uchun. Xo'p, makon tayyorla, ko'chamiz. Xo'p bo'ladi. 7 yil qamoqxonada yotgan Xalil Ibrohimning olib qochilib o'ldirilishi bir necha savollarni yuzaga keltirdi. Mas'ullar portlatib o'ldirilgan shaxsning Halol laqabli narkotik baroni Xalil Ibrohim Kapar ekanini aytib turishganda, adliya boshqarmasi bu odamning shaxsini aniqlash uchun tibbiyot tekshiruvi o'tkazilishini aytishdi. Narkotik moddalar savdosi bilan shug'ullanuvchi Kapar 7 yil oldin Gollandiyaga yuborilayotgan yuk mashinasida topilgan 80 kilogram geroin sababli ayblanib, bir umr qamoq jazosiga mahkum qilingandi. Qanday yaxshi. Bu odamni ham qutqardik, ham o'ldirdik, ham tiriltirdik. Hali bir kunda 80 xil voqeani ko'rdi. To'g'ri, menga shunaqa guvohnoma berilsa, butun Turkiyani qo'lga olaman. Olsang nima qilasan? Seni qorovul guvohnomasi bilan ochiladigan eshiklardan xabaring yo'q shekilli. Bu juda zo'r guvohnoma. Og'a, biz bu ish uchun qancha oldik? Toza havo oldik. Vertolyotda uchdik. Mototsiklda poyga o'ynadik. Yuk mashinasida mojaro ko'rdik. Qayiqda sayohat qilib tugatdik memati. Shoshma jiyan, shoshma. O'zi jahlim chiqib turibdi. Tur gulli, ma'danli suv olib kel. Abdulhay, sen bunga yordamlash. Eplolmaydi, hozir gaz suv olib keladi o'rniga. Aniq gapiring tog'a. Chiqding, chiqamiz. Olding, otamiz. O'lding, o'laylik. O'pdi, o'paylik. Bo'ldi gulim, so'zimiz so'z. Bir mashina to'la beraman senga. Rahmat tog'a. Usta, juda yaxshi qildik, zo'r bo'ldi. Olamdagilar bular katta olishdi deyishadi. Bu ishlarda olmaslik bo'lmaydi. Bu ishning bahosi yo'q, Mematsi. Kim nima desa desin. Usta, davlat ishiga kirdik, narkotik ishiga kirdik. Biz qayoqqa qarab ketyapmiz axir? Mematsi, hamma bizni yo'q qilishga urinyapti. Biz hamma bilan masofadamiz. Hech kimni odam emasmiz. Hech kim uchun ishlamayapmiz. Shuning uchun palani topshirdik. Shuning uchun bu ishdan pul olmadik. Men bu ishni tahlil qilaymiz, ya? Qiling, tog'a. Olamda bitta hukm bo'ladi. Davlat bilan kelishdi. Buning evaziga narkotik otasini olishdi. Kun ishiga kirishdi deyishadi. Kirmadik, tog'a. Eshikma eshik tushuntirsak ham bo'lmaydi. Eshikma eshik yurish vaqti tugagan. Bu ishlar tugadi. Bundan keyin o'z eshigimizga egalik qilamiz. It ham keladi, shoqol ham keladi, arslon ham. Itga itday, shoqolga shoqolday, arslonga arslonday javob beramiz. Jiyan, arslon arslonga buncha baqirmaydi. Tushundik. Biz eng buyuk bo'lamiz. Sizlardan yagona istagim ixtiyor bo'linglar. Bittasini odatini buzdik. Bittasini katta rejasini buzdik. Bittasi bizga qarshi ish rejalashtiryapti. Bizni esa borimiz mana shu.
Abdulhay bilan Erkan'ı tanışmaydı deyip juda ko'p ishlar yapmış. Endi hamma taniydi. Bunaqa ishlarga aralashtirilmaydi Maymati. Ko'chadan aloqani uzdik. O'rinlariga kimni qo'yamiz? Maymati, seni muammang nima? Men ko'chadan kelganman usta. Qanday qadam tashlashni bilmayapman. İki qadam oldinga, bir qadam orqaga Maymati. Qayerdan kelsang-ki? Usta, tushunmayapsan. Oddiy otay. Bittasini boshini oldi olay. Ammo biz kirgan hamma ish rasvo. Meni siyosatga aqlim yetmaydi usta. Bu meni ishim. Sizlar ishlaringizni qilyapsizlar. Endi ko'chadan ming-ming to'plamaymiz. Iplikchida qancha pulimiz borligini bilasanmi, Maymati? Yaqinda so'ramadim. Ammo ozroq bor. 700 million dollar. Qancha? Eshitganingizcha tog'a. Hali bu hech narsa emas. Haloshidan olmadik. Bu qayerdan keldi? Lazio hamma narsasini menga o'tkazdi tog'a. Usta, haqsan. Bular katta pul. Ko'chadan yig'iladigan pul emas. Shuncha pulimiz borligini iplikchi bilsa, biz tirik qolmaymiz. Maymati. Senga so'z bergandim. Bu ishni tomiridan quritamiz deb, esingdami? Esimda. Ko'zimizni katta boshlarga tikkanmiz. Ko'chadagi pul bilan bu ishlar bo'lmaydi. Bu kadar parayı shuncha pulni faqir fuqaroga tarqatsak, mamlakatda birorta ham kambag'al qolmaydi. Qon so'ruvchilarning kishlarini fuqaroning bo'ynidan olsak, hech kim hech kimga muhtoj bo'lmaydi tog'a. Ammo o'sha kun ham keladi. Kuchayishdan qo'rqmanglar. Faqat ehtiyot bo'linglar. Endi azob tortadigan kuchimiz qolmadi. Ali jandonni albatta eslayman. Chiroyli, juda aqlli bola edi. Shuning uchun Nazifa xonim bilan Umar afandiga berilishni xohlagandim. 62-chi navbat edilar. Ular alini olishlari imkonsiz edi, shundaymi? U paytlarda qiyin edi albatta, ammo men Mudirbeydan iltimos qildim. Baraka topsin, hal qildi. Boshqalarga berishga qo'lim bormadi. Ali yetimxonaga qanday kelgandi, eslaysizmi? Yo'q, eslolmayman. Shuncha yaxshi ko'rib eslaydigan bolaning qanday kelib qolganini eslolmaysizmi? Hamma bolalarning kelishi bir-biriga o'xshaydi, qizim. Ismini eslaysizmi? Ismi Ali edi. Kim qo'ygandi? Yo'q, kelganida shunday edi. Unaqada qanday kelganini eslaysiz? Maqsadingizni tushunmayapman, qizim. Maqsadimiz shu, Sabohat xola. Bir bola, sizni qo'llaringizdan chiqqan bola. Katta bola davlat uchun qonuniy va noqonuniy ishlashni boshlagan. O'lganini eshitganimda juda xafa bo'lgandim. Shunday bolani tarbiyalash osonmi? Nega noqonuniy ishlar ekan? Davlat ichida noqonuniy ishlagan. Bu bir niqob. Bir odam yetimxonadan olgan, istagan oilaga joylashtirgan. Sizdan bilib yoki bilmasdan foydalangan. Keyin esa bolani o'z istaklari yo'lida boshi va oxiri aniq bo'lmagan ishga suqqan. Qizim, sen nima gapirayotganingni bilasanmi? Bechora bolalarga quchog'ini ochgan davlat qaramog'idagi yetimxonani qanaqasiga yomonlayapsan? Biz barcha bechoralarni bir joyga yig'ib, ularni davlatga foydali insonlar qilib yetishtirdik. Sizning mehnatingizning bahosi yo'q, Sabohat xonim. Alini sizga Aslan Akbey olib keldimi? Aslan Bey bilan nima aloqasi bor? Aslan Beyni taniysizmi? Yo'q. Nega unaqa deb deyapsiz? Gazetalarni o'qib turamiz, qizim.
Eşigimni taqillatdinglar, yordam so'radinglar, sizga yordam berdim deb o'ylayman. Bundan boshqasi hurmat chegaralaridan o'tadi. Marhamat, sizlarni kuzatib qo'yay. Bizni noto'g'ri tushundingiz. Sizni xafa qilishni istamagandik. Faqat biz uchun bu juda muhim mavzu. Bu borada qattiq azob tortildi. Hammada ham bunaqa azoblar bo'ladi. Men dam olmoqchiman, iltimos. Siz ham shu tashkilotdamisiz? Erif. Umar ota bilan Nazifa xonimga ta'ziyamni bildiring. Umrim davomida bunaqa hurmatsizlik ko'rmagandim. Men sizni boshingizdan o'tganlarni bilmasdim. Faqatgina o'zim ko'rganlarni juda qattiq azob ekanligini o'ylardim. Sizning o'lganingizni, dadam meni istamaganini. Kim qo'ydi? Ismimni kim qo'ygan? Sofi dedingiz oyi. Birinchi marta meni chaqirdingiz. Sofi. Oyi jonim. Efeni ham topamiz oyi. Siz oyoqqa turganingizda hammamiz bir joyda bo'lamiz. Hali ham uxlamadingmi? Oyimni yonida edim. Dam olsang bo'lardi. Kelingiz ham charchadinglar. Meni doim Sofi dermidilar? Ha. Bularga ba'zida ishonolmayman. Go'yoki bir tush ko'ryapman-u. Uyg'onib ketib hammasi yo'q bo'ladigandek tuyulyapti. Sen kelding. Hamma narsa haqiqat bo'la boshladi, Sofiya. Efetrik bo'lishi mumkinmi dedi? Bilmayman qizim. Kim olib qochdi o'zi? Ko'l bu bir chuqur quduq. Ama savollarım şunda yok bo'ldi. İçinde ise Efe var. Bir gün kuduktan çıksa, barcha savollarga cevap topiladi. Sen aytganday narsa davlatda bor, ama Usmonalida yok. Voqealar sodir bo'lgunicha bolalar olingan, tarbiyalangan va davlat ichida qo'llanilgan. Demak, Usmonli tugamagan. Hozirgi kunda ham bor, ko'z oldimizda ham bor. Xudo haqqi, qo'ysang-chi. Aslan Akbey bolani yetimxonaga topshiradi. Oilasini tanlaydi, bir necha yildan keyin aloqa o'rnatadi. Alini tarbiya qiladi. Xuddi shunday. Bu bolani qayerdan topibdi? Masjidlarni kechib beshikda bola izlabdimi? Joylashtiriladigan oilani qanday topgan bo'lsa, Alini oladigan joyni ham shunday topgan. Ya
bunchalikka bormasa kerak, Elif. Mafiya otasi bilan davlat otasi o'rtasidagi farq nima? Bilasanmi? Nima ekan? Bittasi birovning mulkini meniki deydi. Bu mafiya. Bittasi esa hamma narsani o'z mulki hisoblaydi, istaganiga beradi. Bu davlat. Sabohat xonimni Aslanbeyni tanishiga aminmisan? Alini o'lmaganiga qanchalik amin bo'lsam, bunga ham shuncha aminman. Dalil, advokat xonim, dalil. Umar ota bir marta kutubxonada uchratdi. Bundan tashqari, sen gazetada ko'rgan odamingni Aslanbey deb bilasanmi? Bularni aslo birovga aytma. Kimga aytaman? Seni taniganlarga. Nima bo'lishini kim biladi? Unda nima qilaman? Koshki Sabohat xonimni birinchi safarda majburlamasang edi. Endi senga aytadigan gapi bo'lsa ham gapirmaydi. Chidolmadim, nima qilay? Elif. Bunaqa qilma. Haqiqiy hislaringni birortasi bilan bo'lishmaslikni o'rgan. Mumkin bo'lsa faqatgina men bilan bo'lish. Hamma hislarim nima? Daladan voz kechish borasida jiddiymisan, Elif? Buni nega so'rayapsan? O'zimni alini o'rniga qo'yyapman. Sen haliyam uni sevasan. Sevgi? Sevgimga vokzalda qo'l siltadim. U ketib bo'ldi. Bu ayol bizni eshikdan ham kiritmaydi endi. Nega kiritmaydi? O'g'ri bo'lib bo'lsa ham kiraman. Oladigan narsa bormi, yo'qmi, sen shuni ayt, jonon. Ayol antiqa narsalarni yig'ar ekan. Eski narsalarni. Aslan amaka bilan bu ayolning aloqasini topsak, faqat alining qayerdan olingani bilish qoladi. Meni boshim chalkashib ketdi, og'a. Hozir aloqa ham aslida aloqa emasmish. Shunaqa ekan, Mehmet. To'g'ri aytyapsiz, Ahmet aka. Men bilan hazillashni qo'yinglar. Biz bilan ham kimdir yomon hazillashyapti. Biz bilan emas, mamlakat bilan, bu shaxsiy fikr. To'g'ri, men endi o'zimga bitta uy olsam deyman. Kichkinagina bir xonali bo'lsa ham mayli. Nima uchun? To'g'ri, pul ichida suzadigan odamlarning bunaqangi joyda yashashini qayerda ko'rgansiz, ha? Yotgan joyimni bittasi o'ng yuragimda, yana bittasi chap jigarimda. Nizomiy ham emas, nomussizlar. Hoy Gulli, nomussizlik bilan nom chiqarding. Men sizga o'xshab qattiq to'shakda yotishga o'rganmaganman, tog'a. Endi onamni qo'yimdan chiqib, begona ayollar quchoqida yotish vaqt keldi, sizga aytsam. Nima desangiz deng. Tunukada yotsang qattiq yumshoqni ko'rasan, jiyan. Bu yer xavfsiz emas. Qorovul yo'q, mashina qo'yadigan joy yo'q. Bittasi kelib boshini cho'zsa uyga kiradi. Bizning ishlarimiz qayerda qoladi? Albatta, kunimiz tunukalarga qoladi. To'g'ri gapir. 40 yildan beri menga hech narsa bo'lmagan. Seni deb kelishadimi? Ovora bo'lma. Mashinani qo'yaman deb 1 soat telefonda valaqlashasan. Mashinani tezroq qo'yib kel. Bu gulli hali ham yosh bola. O'zing aql ber unga, Rabbim. Meni yosh bola deb o'ylayaptilar. Tog'a meni ham o'ziga o'xshatmoqchi. Agar Istanbulda 2 yilda o'sha bo'yni uzunlarini tavbasiga tayantirmasam, meni gulining o'g'li deyishmasin. Eshitaman. Nega javob bermayapsan, Gulimsar xonim? Balki tog'amni ertaroq uxlatib senikiga borarman. Tog'a? Kimsan? Og'zingdan yana bitta so'z chiqsa, hamma o'qni miyangga bo'shataman.